8000 dollar savatsız koy. Ha, lekin sizde danasiz bo'lsa 1200 dollar evaziga labo qo'yasiz. Qanday bu danasni labo o'qitishgandagi hujjatlari qanday bo'layapti? Hujjatlar o'sha Toshkentdan qayta jihozga ruxsat olinib, labo rusmiga o'zgartirildi deb labo qilinyapti. Damas o'zi uchun uzun bo'lmaydi-da. Bunga 35 sent qo'shilardi nima deydi? 1.5 tonna olaveradi. Labodan baqvat, xudo xolasa mana ramalariga kontenerda 5-10 profilidan qo'yganmiz. 1.5 tonna yukni osilsa, agar sinib ketsa, shun tekinga ham borish yaxshi. 20 ta oshiq qildik. Hali hech kim jalib aqib kelgan yo'q. Damas olib kelsam, 1.20 kelgan, endi chiroyli damas olib kelsam sizga. Bir plus minus 1.20-25 kunda bitsa. Hujjatlari qanchada bitadi ki? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan ustam Ali, yana yangi video roligimizda ko'rishtirganimizdan bo'yicha xursandmiz. Demak do'stlar, bugungi video roligimiz Damas avtomobillarini Labo avtomobiliga Fox Mox qilib o'zgartirib tashlagan akalarimizni oldiga keldik va albatta o'ylab qoldim. Hozirda Labo avtomobili 8000 dollar turar ekan do'stlar. Bilishimiz 8000 dollar savatsiz qo'y. Ha, lekin sizda danasiz bo'lsa 1200 dollar evaziga Labo qo'yishingiz mumkin. Xolos ham ekranda nomerlar qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bemalol topa olasiz. O'zbekiston tumanida akalar. 1200 dollar bo'lsa bo'ldi. Ketdik mana akalar bilan ko'rishamiz. Demak do'stlar, mana ustaxonaga kirib oldik. Ustaxonamizda mana ustakamiz. Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xullas, ismingiz nima akajon? Ahadjon. Ahadjon akamiz. Bir qayerda aka? Kichik janobat. Kichik janobat degan do'stlar, men hozir jinday xatolikka. Demak do'stlar, mana Labo avtomobili, Damas'ni Labo qo'yilmoqda. Shunday. Labo. Qanday bu Damas'ni Labo o'qitishgandagi hujjatlari qanday bo'layapti? Hujjatlari o'sha Toshkentdan qayta jihozga ruxsat olinib, Labo rusmiga o'zgartirildi deb Labo qilinyapti. Yaxshi. Bitta Damas'ni bu, bitta Damas'ni necha pulga bo'ladi? Menda Damas'im bor, bir eski Damas'im bor. Olib kelib bersam qanchaga bu bitadi, bitta Damas? Qancha kunda, necha pulga? 1200 dollarga hamma yo'g'i ichida dokumentlar. Texpasport olib olasiz. Texpasportdan tashqari hamma dokumentlar, kreskalari ichida 20 kun, 25 kunda bo'ladi. Bu Damas necha kun bo'ldi buni boshlagan? Tayyor qolibdi bu, ha? O'sha 1 aprel kuni boshlandi. 1 aprelda boshlangan. Kesilish, kesilish yaxshi. Bu ichlarigacha bu tashlaysizlar ekan buni. Bunga zigzag qo'yildi-da o'shanga. Oldi zigzaglari yaxshi emas edi. Ha, Damas'ni ham bir holatlari yaxshi bo'lsa yanada tezroq. Yanada tezroq bo'ladi. Ha, bu hozir ancha nima ekan, hali yana ko'p ishlar bor ekan buni. Ancha ishlar. Qanchada bitib qoladi bashay, xudo xolasa. Xudo xolasa bir haftaga qolmay bitadi. Ha, yaxshi. Bir haftadan bir kelib tayyor bo'lgan holatini ham bir syomka qilsak bo'lar ekan. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, bemalol nima qilsalaring bo'laveradi. Ancha zo'r, yil. Necha yildan beri ish faoliyatini? Ish faoliyati 5-6 yildan beri ish qilamiz. Labo qilish 1 yil, 1.5 yil bo'lib qoldi. 1.5 yil. Demak, zinach hozir qanday ma'lumotlar do'stlarimizga bersak bo'ladi? Damas shu misol qanday holatda bo'lsa yoki nima qanaydir? Mana tomlari zavodskoy o'zinikiga o'xshagan, labonikidaqa o'zimiz gul bosib qo'yapmiz. Arqalari ham zavodskoy. Gul bosib qo'yapmiz ularga. Bemalol sizlar ancha ekranda qoldirgan nomerlarimizni qoldirsak, bemalol telefon qilsa, bemalol kelib Damas'larni laboga o'zgartirsak bo'laveradi. Hozir bemalol agar nima bo'lgan bo'lsa, bu yerda mana bu bagaj, bu jinni informatsiya beringda, bu Damas bunda kesib tashlab, manovlarni qarang, bu Damas o'z orqasida bunaqa bo'lmaydi o'zi. Bo'lmaydi.
qaytadan qanday bu o'zlaring olib qilyapsiz? Buni o'zi tomini listadan olib, orqasiga qo'yilyapti. Bu orqa eshigidan orqa surma eshigini nimasi, romkasi qo'yilyapti. Tomi ham shu o'zini tomidan list qirqib olinib, gul bosib qo'yilyapti. Bortlar yangi olinadi. Damas o'zi uchun uzun bo'lmaydi-da. Bunga 35 sant qo'shilar mana bitta. Bu uzunidan 2.20 endi bo'yi. Nechta tonnagacha yuk olardi? Shu 1 tonna ko'p, 1.5 tonna olaveradi. Labodan baqvat, xudo xolasa uni ramalariga kontenerda 5-10 profilidan qo'yganmiz. Boshdan oyoq tashlangan shaydan boshlab oxirigacha. Oxirigacha tashlangan. Labuga qaraganda ham ancha baquvvat. Baquvvat. Tuzuk. Suramalari uslini qilingan. Stoykalar qo'shilgan, labonikiga o'xshatilgan. Mo palasasi 2 ta, damaski o'zi 3 ta bo'ladi. Ancha ishi bor ekanda buni ham. Yaxshi. Keyinligi bir internetlarda ko'rib qoldik, turistlarga misol uchun 1.5 tonna yukni osilsa, agar sinib ketsa, shuni tekinga ham yuborishadi. Sizlarda ham shunaqa variant bormi? Xudo xolasa sinmaydi. Mabodo sinib qolsa, qaytadan o'zimiz remont qilib beramiz. Sinmaydi. Hali shu kungacha hech kim jalbaq kelgani yo'q. Jalbaq kelgan. 20 ta oshiq qildik. Hali hech kim jalbaq kelgani yo'q. Shu bu sotish o'sha mana uni ham hozir mana orqasiga mana endi 550 kilo qo'yib qo'yilgan. Bu dokumentalni endi 550 kilo yozilgan. 550 kilo. Agar shu 1 tonnadan 1.5 tonnagacha bemalol agar damaz o'zi tortolsa, motor karabkalari bemalol haydab yursa bo'lar ekan-da. Mana hozir agar общий итог agar bitta damazga qancha masalan damaz sotib olib kelib beradigan bo'lsa, nechi pulga tushadi общий итог? Shu 2000 2.5 millarga damaz olinsa 1200 dollarga qilib beramiz. 3700 polikchi holi, balon-malonlar bilan o'zingiz qolsangiz 4000 dollarga tayyor bo'lib bitadi. Tayyor bo'lib bitadi, lekin ichalar, dokumentlari bilan. O'zi labonni o'zi 8000 shuna atrofida. Shunaqa. Bu endi 8000ga yangisimi yo ishlatilganimi men? O'rtacha holat. O'rtacha holat. Yangisi qimmat. Yangisi 9000. 9000. Mana do'stlar ko'ryapsizlar. 9000. Endi hozir ko'pchilik misol uchun damazlar, damazdan kerakash nimalar, taksilar juda ko'p. Ertadan kechgacha 5-6000 bo'ladi yo'q. Agar buni zo'rda bir kunda 2-3 ta ish qilsa bo'ladi-da. Yetadi o'sha nimani o'zi. Lekin tuzuk bo'lsa, agar bemalol, xudo xolasa agar biz ham inshaalloh bundan keyin bir ajoyib planlarimiz bor. Ro'zadagi xudo xolasa bir damaz olib kelsak, bitta labo qilib berasiz-da o'zingiz. Ishlash jarayonida qanday kesiladi, qanday nima bo'ladi, shular to'g'ri video qilamiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Birgalikda. Dokumentlari qanday bo'ladi? Dokumentlari chiroyli, hali bemalol, xavotirsiz bo'laveradi bu dokumentlar. Dokumentlarni bo'ladi. Xo'p, shunday bo'lsa ko'ryapsizlar, hech qancha nima emas, mana qarshingizda turibdi. Labo. Oldin bu necha kun bo'ldi dedingiz? 1 aprel kuni boshlandi. 17 kun bo'ldi. 1 aprel bo'lsa bu 1 apreldan bir kun oldin bu nima bo'lgan bu do'stlar? Damas bo'lgan. Hozir endi labo bo'lib turibdi. Bizda o'zbeklarda joyi-va. Bosamizda turgan. Xullas akam endi yana qanday bu gaz-paz o'sha gaz bo'ladi. Gaz baloni o'zi o'sha o'zini gazi pastga qatirilgan. Poliga mushet qilmaydi, ustiga yuk yuklanganda. Buni boltga kalib yechib olib qo'ysangiz nima bo'laradi? Bortini. Bort yechilib olinadi. Olinadi. Ramani o'zi qoladi. Metan baloni pastga ramaga qatirilgan. Bu o'sha bu ham o'sha yechilib olib qo'yiladigan narsa. Yechilib olib qo'ysa bo'ladi. Yaxshi zo'r. Gaz balon nechta ekan tagida? Hali apasi nimasimi yurgan tosh-boshlar uylar. O'zi damazniki o'sha yerda bo'ladi-ku. O'sha yerda bo'ladi. O'sha yerga qatirilgan. Holiga mushet qilmaydi. Acha neslish to portlasa ham ancha oldinday va. Portlamaydi xudo xolasa. Portlamaydi. Bu benzin kuyaytirgani o'zi zavodskiy labo damazlarki u yerda bo'ladi. Laboda bu yerda bo'ladi. Agar buni benzinga ham nima qilib beraveradi, sirasi. Laboni o'zini benzin bakidan qo'yilsa, benzinga yuraveradi. Ham metan, ham benzin, benzin ham yanada arzonga tushadi. Yaxshi zo'r. Bir kunda endi qarangda, hozir men sizga agar damaz olib kelsam, 1.20 kg endi chiroyliroq damaz olib kelsam sizga. Bir plus minus 1.20 kg 3 kunda bitsa, hujjatlari qanchada bitadi keyin? Hujjatlari ham
10 gün 15 günde aktan ruhsatnoma keladi. Mashina bitgungacha hujjati tayyor bo'ladi. Ha, ushbu bo'l, Damas keladi, shu hujjatlarga ham topshiriladi. Mashina kelganda hujjatga topshirilib, keyin kelasizlar. Bemalol qo'yasizlar do'stlar. Bemalol shuni olib kelasizlar, mashina bitayapti, hujjat ham bitayapti. Keyin misol chaqiz men bitta yasasam, men bu yo'lishdan yo'q, bitta yasab etsizlar. Keyin misol kuniga qancha pul to'lsam bo'ladi? Endi kuniga Damasdan ko'proq ishlasangiz bo'ladi-da. Jun Damas holatidan ko'proq ishlaysiz. Hozir mana o'sha real bo'pti bu Damas o'zlik qanday bu qaytdan o'rganib yoki buni qanday mutaxassislik yo'q. Shu biz ham YouTube'dan shunaqalardan ko'rib, yasaganlar ko'rib, yasab ko'rganmiz, yasab boshlaganmiz. Hozir bu kichik uyda bo'lgan va hujjatlar endi shu dokument qilinib, hamma yo'qlar degan nima bor? Bor. Zo'r akalar ko'ryapsizlar, vaqti dahshat. Hozir mana onani nima qildik buni yechib ham qo'ysa bo'laveradi, bunisi ham qo'ysa ham bo'laveradi. Poli bilan ham olinadi. Poli bilan ham olinaveradi. Zo'r. Hali bu kraska bo'lib chiroyli bo'lib tayyor ham bo'ladi. Kraska bo'ladi. Bu yerda stopni joylari ochiladi. Ha, bu yerda stopni joylarga bu. Ular nomer qatirilgan. Nomer, ha, mana ikkita nomer qatirgan. Xullas chatki sochni bo'lar ekanda. Labi bo'lar. Xudo xolasa bitgandan keyin ham bir sivizga chiqsak, chiroyli qilib nima qilamiz ekanda. Xudo xolasa. Keyin tayyor holatini ham bir taqdim etamiz. Do'stlar, bemalol ekranda ko'rib turibsizlar. Labo avtomobilini nima qilasiz? Endi qarangda mana shu ustaxona ochgani, shu nima qilgani qancha endi sarmoya kirgizgan. Sarmoya. Ketdi. Ketdim. 15 16 million ko'p ketdi shekilli. Hujjat, hujjatlarni, soliq, bog'liq qiynamayapti. Yo'q, yo'q. Bemalol 1200 dollarga, 1300 dollarga bitadi. Bitadi. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, bemalol bozordan 2,5 ming, 3 ming dollarga ham bemalol Damas'ni olib kelib bitta labo qilib olsa ham bo'laveradi. Masalan, hozir buni 2002, 2003 yil o'sha Damas'larni bozorda arzonda, lekin labo qilib ham sotsa ham yaxshi pul bo'ladi. Damas holatida sotsa, tayyorlab sotsa 3,5 ming, 3 ming sotadi. Buni tayyorlab sotsa 5 ming, 5200, 4700 shunaqa sotishyapti. Bozorga olib chiqish. Bemalol agar Damas puli o'sha akalarimiz bo'lsa, bemalol biznes qilsa ham bo'laveradi. Xudo xohlasa bir birligalikda qilib ko'ramiz shu ishni, nima deysiz? O'zlaringiz ham olib chiqasiz ham bozorga, o'zlaringiz ham o'zimiz ham tayyorlab turamiz. Uncha qo'l tegan yo'q hozir. Bag'dan bag'dan mashinalar kelyapti. Bizi 20 tadan oshiq Damas qiladi. Biz do'stlar professiya uchun nima bor? Bemalol narsalaring bo'laveradi. Endi do'stlar ana shu mashinalarimizni tayyor bo'lgan nimalari bor? Suratlaridan ham bordir tayyor bo'lganlar. Suratlari bilan mana bu holatda videolarni bir nima qilsak, xudo xohlasa ko'rsatib o'tamiz. Kimga agar shunday nimalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bosaveramiz. 1200-1300 dollarga bemalol Damas'imizni labo qilib olsak bo'ladi. Xullas do'stlar, ko'ryapsizlar, hozir bir ahvolda turibdi. Achinarli holatda turibdi mashina. Xudo xohlasa yana bir hafta 10 kundan keyin bunday qilamiz. Damas lashi suvishni bo'lib qoladi. Prekrasno bo'lib turib. Просто bitta skorchasini o'zi qopdi, qolgan hech bolasi yo'q. Akalarimizga xudo sabr bersin. Omadini ham bersin akalarimizni. Mehnati juda ko'p. Hatiga 1200 dollarga mana shunday qilib Damas suvishni qo'ysak bo'lar ekan. Damasimiz o'zi kelganda qip-qizil bo'lgan ekan, hozir mana oppoq chiroyli bo'lib bitadi xolos. Demak, Damas labo mana keldik, ko'rdik. Albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bundan keyin sizlarga qanday nimalar qiziq va shularni men imkon qadar to'shlikka va imkon qadar borib o'sha haqida ma'lumot yig'ib va sizlarga o'sha ishni ustidagi ustasi bilan birgalikda videorolik qilib taqdim etishlikka harakat qilaman. Faqatgina sizlar like, podpiskalarni unutmanglar. Demak do'stlar, Labo avtomobili kimga kerak? Damas Labo. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Bir haftadan keyin sizlarga xudo xohlasa tayyor holatni ko'rsatamiz. Hammaga omad.